Президенттің 2017 жыл 12 сентябрдегі Республика банк тізіміні енеді рәвожләндіріш ва барқарарлығын ашырыш чарат адбірләрі тоғырсыдегі қарарыда заманави банк қызматларыны мүжазларге тақтым етіш ва самарали банк фаолиятыны амалге ашырыш бойчы бір қатар вазифалар белгілі берілген еді. Шындан келіп чықып, Хамкор банк, акцедарлик тіжарат банкі бұтын республика бойлап заманави қызмат түрлеріні өз мүжазларге тәкіліп етіп келмақты. Малия мұсасасыда жарай етілген депозит ішекілері шулар жүмлесіден. Президент қарори ijrosini ta'minlash maqsadida chet el kapital ishtirokidagi Hamkor bank aksiyadorlik tijorat banki tomonidan mijozlarga zamonaviy bank xizmatlari taqdim etilmoqda. Ulardan biri depozit yashaykalarini yuridik va jismoniy shaxslarga taklif etish xizmat turidir. Depozit yashaykalari rivojlangan mamlakatlar bank tizimida eng ko'p talabga ega bo'lgan bank xizmatlaridan hisoblanadi. Oddiy aholidan tortib biznes vakillarigacha tegishli bo'lgan qimmatli buyumlar bank depozit yashaykalarida saqlab kelinadi. Rivojlangan davlatlar aholisi mehnat ta'tili va xizmat safari davomida yoki qimmatbaho buyumlarni saqlash bilan bog'liq xavotirdan kelib chiqib, bank depozit yashaykalaridan foydalanishadi. Hamkor bank aksiyadorlik tijorat banki depozit yashaykalarida hujjatlar, qimmatli qog'ozlar, pul mablag'lari, zargarlik buyumlari, san'at asarlari va noyob buyumlar hamda O'zbekiston Respublikasi qonunchiligiga to'g'ri keladigan boshqa qimmatli buyumlarni saqlash mumkin. Men Hamkor bank depozit yashaykalaridan 2 yildan beri foydalanib kelaman. O'zim uchun qimmatli bo'lgan buyumlarni depozit yashaykalarida saqlayman. Bu ishonchli va xavfsiz deb hisoblayman. Hamkor bank depozit yashaykalari saqlanayotgan maxsus xona, depozit yashaykasi ichida saqlanayotgan buyumlarni daxlsizligini ta'minlovchi, jahon talab va standartlariga javob beradigan zamonaviy texnika vositalari bilan ta'minlangan. Bundan tashqari, depozit yashayka ijaraga olinganligi to'g'risidagi ma'lumotlar uchinchi shaxslardan siz saqlanish kafolatlanadi. Hamkor bank individual depozit yashaykalari qulayligi, ishonchli va maxfiyligi bilan ajralib turadi. Moliya muassasasi depozit yashaykalari xizmatini respublikamizning barcha filiallarida taqdim etmoqda.